Ya aka, shoshmang. Nima qilyapsiz? Ko'rinishingizdan yaxshi insonga o'xshaysiz. Sizga yarashmaydi bunaqa ishlar. Agar bir insonga sen yomonsan desangiz, u yomon bo'ladi. Sen yaxshisan desangiz, u yaxshi bo'ladi. Rostda. Ha, judayam yaxshi insonga o'xshayapsiz. Yuzingizdan nur yog'ilyapti, aka. Mendan-a? Uzr, aka, adashdim. Rostda yaxshimanmi? Ha? Men a? Rostda. Chol bobo, sassiq. Istalalik chol ekansiz, yordam beraman sizga. Sanga o'xshagan yaxshi inson ko'p desam. Borgan nima bo'lmish ekan? Rahmat, yaxshi inson. Yaxshi insonman. Yaxshi insonman. Rahmat, yaxshi inson ekansiz. Itarish bo'lsa, itaraveramiz, aka, xizmatlar bo'lsa. Bolajonlar, men sizlarga sifat shirinliklardan olib keldim. Buni hozir bolajonlarimiz mazza qilib yeyapti. Opalarimiz, xolalarimiz, dodalarimiz ham yeyishyapti. Bu hozir trendda. Mana, olinglar. O, sifat, sifat, rahmat, rahmat, rahmat. Buncha yaxshi insonsiz. Qaydan? Bolalaringizni ehtiyot qiling. Hali o'g'lingiz zo'r bo'ladi, ko'rasiz. Voy, siz menga yoqib qoldingiz. Qalbimni yomonam o'g'irladingiz. O'g'rivoy. Agar bir insonga sen yaxshisan desangiz, u yaxshi bo'ladi. Sen yomonsan, o'g'risan desangiz, u o'g'ri bo'ladi. O'zligimni yo'qotdim. O'zligimni yo'qotib qo'yma. Men o'g'riman. Men o'g'riman.